Nice work, career. Your profile is ready. Congratulations with thousands to choose from. It's time to start bidding on roles that are the perfect fit for your skills. View my profile, browse job. View my profile. Ya'ni men profilimni ko'rmoqchiman. Ya'ni hech qanday xatolik yo'qmi degan maqsadda ko'rmoqchiman. Va ko'rganingizdek bu yerda yana portfolio qo'shishingiz kerak. Portfolioni qo'shmadik va bu yana 20% akkauntga ishonchlilik darajasini beradi. Bu yerda yana history of work turibdi. Uni ham qo'shsak yaxshi. Xullas, mana bu yerdan GitHubda ham ulab qo'yish mumkin. Agar GitHubda bo'ladigan bo'lsa, nima sizda narsalaringiz va bu yerda manage project bor. Bu yerda o'zingiz o'sha yakunlagan proyektlaringizni yuklab qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda testimonial bu ham 5% profilga ishonchlilik darajasini berar ekan. Sertifikatlaringiz, ya'ni ishlagan joylaringizni nimasi, keyin boshqa tajribalaringiz bo'lsa, o'shalar ham bular ham 5% sizga ishonchlilik darajasini beradi. Bu yerdan yana men nimani o'zgartirishim mumkin? Yana bir narsani aytib qo'yishim kerak. Agar siz Rossiya, Belorussiya qilib ro'yxatdan o'tadigan bo'lsangiz, hozirda Upwork sayti o'sha tomonidan ro'yxatdan o'tgan frilanserlarni qabul qilmayapti. Sabab bilasiz, to'polanglar bo'yotibdi. Shuning uchun maslahat bermayman. Faqat o'sha o'zingizning to'g'ri ma'lumotlaringizni kiritishingiz kerak.